Bolam, kelin ko'rmay qoldimi? Qaq ketdi. Yana oyiz meni yomonladilarmi? Qaravonman-ku. Nima qilsam ham yoqmayman oyizga. Onam eshitma demadilar. Men o'zim aytayapman senga. Ertaga sen ham qaynona bo'lasan. Sen o'zingni boshqaga onasi, senga menga erkalik qilmasa kimga erkalik qiladi? Azgina erkachiligi bor onamni. Onasi, men yengil pechkani onam xonasiga qo'ydim. Oyoqlari og'riydi. Nimaga olib chiqib ketding? Bugun dugonalarim keladi. Nima qilibdi? Namuchi oyim deveras, bir kunga o'lib qolmaydilar-ku. Ha? Urmoqchi bo'ldingizmi? Meni bir pastda qo'lingiz chiqib qoptimi? Ketaman men uyimga, qoching. Aka, ko'yingiz qo'li chiqib qopti. Meni urayotibdilar, oyimga qaramayapsan deb. Men qaytib bormayman uyga. Onang nimaga? O'ynab kulib keladigan payting bormi o'zi sani? Eshikdan kirib kelsang bilasanmi, yuragim qo'shilib o'tiraman. To'roningdan o'zim gaplashamayering bilan bor. Bilmayman dedim, aka. O'charsa kelgin, hozir o'zim gaplashamayering bilan. Ku? Onajon, uydagilarni ko'rib kelaydi dedi. Uyga jo'natib yubordim. Endi sizni ham xizmatingizni qilolmayapti. Erk o'sganda keliningizni xafa bo'lmaysan deb o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi. Dorilaringizni vaqtida ichasizmi onajonim? Menga qarasinglar. Sen gapingga ishonib kelib, bir narsani boshlab qo'yishimga ozgina qoldi. Eringni qara, onasining oyog'ini bosib o'tiribdi. Shu narsani yaxshi bilib qo'ygin. Onasini boshi ko'targan erkak xotinini hech qachon xo'rlab qo'ymaydi. Keyin safar ostona xatlab eringdan jalba qilib kelmagin, tushundingmi? Bor yo'qol.